Davom etamiz. Yoshlarni madaniyat, san'at va boshqa ijodiy sohalardagi iqtidorlarini namoyon etishlari uchun munosib sharoitlar yaratish, ma'naviy dunyoqarashni yuksaltirish hamda ularni har tomonlama qo'llab-quvvatlash maqsadida tashkil etilgan Dillarda vatan madhi ko'rik-tanlovining viloyat bosqichi o'tkazildi. Hozir shu haqda. Andijon davlat universitetida o'tkazilgan viloyat bosqichida hududiy bosqichlarda yuqori natijalarni qo'lga kiritgan 32 nafar iqtidorli o'quvchi yoshlar qo'shiq va she'riyat yo'nalishlarida o'z mahoratlarini namoyish etdilar. Ichki ishlar vazirligining tegishli buyrug'iga asosan o'tkazilayotgan tanlovdan ko'zlangan asosiy maqsad o'g'il-qizlar orasidan iste'dodlilarni saralab olish, ularni vatanparvarlik ruhida tarbiyalash hamda yosh ijodkorlarni qo'llab-quvvatlashdan iboratdir. Andijon viloyat bosqichi o'tkazilmoqda. Bu bosqich asosan she'r va qo'shiq ko'rik tanlovlari o'tkaziladi. Bu tanlovda g'olib bo'lgan ishtirokchilari respublika yo'llanmasiga qo'lga kiritadilar. Bundan asosiy maqsad yoshlarni vatanparvar ruhda tarbiyalash, vatanga va xalqqa bo'lgan muhabbatini oshirish. Ushbu tanlovda barcha shahar tumanlarida yaxshi natijaga erishgan yoshlardan 32 nafari tanlovga ishtirok etmoqdalar. O'quvchi yoshlar tanlovda vatan matnini ifoda etgan qo'shiqlarni she'riyat yo'nalishida shoirlar va o'zlari yozgan ijodlaridan o'qib eshittirdilar. Sahna madaniyati, jonli ijro, she'rni ifoda o'qishi, matnning ta'sirchan badiiy obrazga boyligi, mazmundorligi, xalqchilligi, vatanga muhabbat va istiqlolga sadoqat tuyg'ulari bilan yo'g'rilganligi kabi yo'nalishlar inobatga olinib, barchasi hakamlar hay'ati tomonidan munosib baholab borildi. Dillarda vatan madhi shiori ostida o'tkazilayotgan ko'rik tanlovning Andijon viloyati bosqichida ishtirok etib kelmoqdaman. O'ylaymanki, bugungi tadbirda munosib taqdirlanaman hamda Andijonim yuzini yorug' qilaman. Barcha mutasaddilarga o'z tashakkurimni izhor etaman. Dillarda vatan madhi ko'rik tanlovi bo'lyapti. Men shahar bosqichida birinchi o'rinni olib, shu yerga keldim. Bu yerda o'rinlarni olib respublika bosqichiga chiqmoqchiman. Hammaga omad. Ijodkor yoshlarni bir maqsad yo'lida birlashtirgan tanlov natijalariga ko'ra qo'shiq va she'riyat yo'nalishlarida birinchi o'rinni Jalaquduqlik o'quvchi yoshlar Bibi Sora Muhammedova hamda Odinaxon Abdumuxtorova qo'lga kiritdi. Ikkinchi o'rinni esa Izboskan tumanidan kelgan Madinaxon Abdulhamidova va marhamatlik Rahimjon Talatboyevga nasib etdi. Ulug'norlik Shirinzabon Anvarjonova hamda Paxtaobodlik Husanboy Qosimov 3-chi o'ringa munosib deb topilib, barchasi respublika tanloviga yo'llanmani qo'lga kiritdi. Andijonlik ijodkorlarga tanlov yakunida viloyat ichki ishlar boshqarmasining faxriy yorliq hamda esdalik sovg'alari taqdim etildi.